Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan o'rganadigan mavzuyimiz o'simliklarga, gullarga, shu daraxtlarga tegishli bo'ladi. Mana birinchi ko'rib turgan so'zingizlar wild flowers, bu yovvoyi o'tlar, yovvoyi gullar degani. Sisal bu qushqo'nmas degan o'simlik o'zbekchada tarjimasi. Flowers gullar, herbs giyohlar, herb o'zi giyoh, herbs giyohlar, mushrooms qo'zg'orlar, fern qirqquloq, cat tails buni o'zbekchada ma'nosi yo'q. Bilishim bo'yicha suv dosa degan o'simlik, shu o'simlikligini bilsanglar bo'ldi. Shrub buta, weed degani begona o't, begona o'tlar, keyin marixuana degan ma'noda ham keladi. Grass o't, reeds degani bu qamish. Reed qamish, reeds qamishlar, moss bu mox yoki bo'lmasa xullas anaqa bor-ku. Masalan ko'p joylarda misol uchun o'rmonlarda asosan bu bo'ladi. Mayda-mayda shu yashil narsa anaqib ketadi. Zamburug'mi bu? Shu faqat o'tdan farqli. Asosan o'rmonlarda nam joylarda uchraydi. Corn makkajo'xori. Ivy degani bu pechak degani, pechak anu o'simliklarni o'rab tashlaydi-yu daraxtlarga yoki o'simliklarni. Bush bu ham buta degani. Mana bu ham buta, bu ham buta. Faqat bu qanaqadir o'simligiga nisbatan bu shu bu endi mana tuvada olib o'stirilgandi. Bunisi bo'lsa tabiatda o'sgan. Shunda farqi. Bamboo bu bambuk. Palm tree bu palma daraxti. Tree bu o'zimizda oddiy daraxt. Shu bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Rahmat e'tiboringiz uchun.